بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي شاري تاماس تعليمات لارن أووراب bu ta'limotlarga amal qilib bu dunyoyu oxirat baxtiga erishishimizga sababchi bo'lgan alloh taologa hamdu sanolar kim e, bugungi bu suhbatimizni qurishimizga ham o'zi yordamchi bo'ldi imkon yaratdi bugungi suhbatimizda dinimizni o'rganish borasida savol javob ma'nosidami yoki diniy ma'lumotlarni yetkazish ma'nosidami sodir bo'layotgan ba'zi bir noxushliklar haqida so'zlashmoqchimiz umid shuki mana shu noto'g'ri harakatlar noxush holatlar takrorlanmasa balki uni o'rniga yaxshi gaplar bo'lsa yaxshi natijalar chiqsa baxtimiz saodatimizga sabab bo'lsa balki haligi noto'g'ri gap so'zlarga yurib qolib gunohkor bo'lib qolmaslik holatlarimiz bo'lsa shunga o'xshagan yaxshi umidlar orqasidan mana shu suhbatni o'tkazmoqchimiz avvallari dinimizni o'rganishga imkon yo'q edi hozirgi oramizda tarqalgan vositalar kitoblar ma'ruzalar ovozli va suratli ma'lumotlarni tarqalishi internet va boshqa vositalar yo'q edi odamlar din to'g'risida arzimagan kichkina bir narsani o'rganishda ham hech bir manba topolmasdan qiynalishar edi shuning uchun ko'pchilik dindan nihoyatda yiroq edi alhamdulillah alloh subhana va taolo o'zi nasib etib vaziyat o'zgarib mo'min musulmon bandalar din diyonatini o'rganish shariat ibodatini o'rganish unga amal qilish sharoitlari yaxshilandi va bundan alhamdulillah juda ko'p mo'min musulmonlar unumli foydalanib kelmoqdalar iymon e'tiqod masalasida taqvo ibodat masalasida halol poklik masalasida o'zlariga kerak bo'lgan narsalarni istagan paytlarda o'rganib ularga amal qilib ko'ngillari to'lib o'zlari xushnud bo'lib yuribdilar lekin shu uh, ana shunday bir vaziyatda ham ba'zi bir noxushliklar ko'ngilsizliklar bo'lib turadi ushbu suhbatimizda ana shu noxushlik ko'ngilsizliklarni bir turi haqida so'zlashib o'tmoqchimiz u ham bo'lsa diniy ta'limotlarni ibodat taqvo halol harom joiz nojoiz narsa to'g'risida ilmga ega bo'lmagan kishilar o'zlaricha turli gaplarni kishilar orasida tarqatib mo'min musulmon insonlar orasida noxushlikni yuzaga keltirayotganlari haqida o'tgan kuni man internetda kelgan savollarga javob berayotib bir odamni savolini o'qib xuddi shu hozirgi mavzuga oid ekanligini tushunib yetdim va afsus nadomat ham qildim savol egasini aytishicha bir odam kimligi noma'lum odatda shunaqa bir odam aytdi bir birodarimiz aytdi bir hoji aka aytdi bir masjidda namoz o'qiydigan odam aytdi mana shunaqa gaplar noxushlikni boshi shundan boshlanadi din dayonat halol harom taqvo ibodat jannat yoki do'zaxni hukmini chiqarayotgan odamni tayini yo'q bir birodar aytdi bir kishi aytdi hoji aka aytdi masjidda namoz o'qiydigan odam aytdi bu kim ko'ringan dinni hukmini aytaveradigan patvo chiqaraveradigan narsa emas bu dunyodagi hayot jarayonida har bir narsani ilmni o'z mutaxassisi bo'ladi va ana shu mutaxassisdan demak o'sha ilm haqida ma'lumot olinadi tadbiq qilinadi hammasi joyiga qo'yiladi bemor bo'lganlar e, tabibga boradi qurilish qilmoqchi bo'lganlar muhandisga ustaga boradi kiyim tiktirmoqchi bo'lganlar o'sha kiyim tikadigan usta chevarlarga boradi va shunga o'xshagan har bir narsani o'zini mutaxassisi bor din ishi esa eng nozik ish chunki boshqa narsalarda tuzalgan e, ya'niki uchralgan talafat moddiy bo'ladi quruvchi qurilishni buzib qo'ysa uyoq bu yog'ini to'g'ilasa bo'lib ketadi kiyim tikuvchi kiyimni noto'g'riroq qilib qo'ysa uni yani buzib yana boshqatdan tiksa to'g'rilanadi boshqa ishlar ham shu lekin diniy ma'noda bilmagan narsasini aytib birovni namozini noto'g'ri o'qiydigan qilib qo'ysa harom narsani halol deb e'tiqod qiladigan qilib qo'ysa yoki boshqa bir narsa bo'lsa bu endi bu dunyo bilan chegaralanib qolmaydi oxiratga ham o'tadi shuning uchun diniy fatvolar diniy ma'lumotlar chiqariladigan xulosalarni ulamolardan so'rash kerak buni alloh olloh va taoloning o'zi qur'oni karimda ham buyurib qo'ygan azu billahi minas shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim fasalu zikri in kuntum la talamun ta agar bir narsani bilmasangiz zikr ya'ni ilm ahlidan so'rang diniy narsalarda bilmagan narsalaringizni ne? o'qib o'rgangan ustozlardan ruxsat olgan olimlik darajasiga fatvo berish darajasiga yetgan ilmli kishilardan so'rang kim ko'ringandan emas ana endi bizni holatimizda e, ba'zi bir odamlar mana shu insonlarni diniy ilmlarga bo'lgan ehtiromini suiiste'mol qilib o'zini ko'rsatish uchun har xil narsalarni gapirish holatlari bor yana avvalgi savolga qaytaylik savolda aytilishicha bir birodar aytganimishki bizni dinimizda vaqtini tayin qilib vaqtinchalik nikohlansa bo'lar ekan misolimiz bir yilga nikoh quramiz deb qursa borib bir yil to'lgandan keyin endi oramiz buzilmadi yana bir yilga cho'zaylik bu nikohni desa bo'lar emish buni birov so'rovchi aytyaptiki shu gap rostmi shunga amal qilaveraylikmi deb so'rayapti u odamni sora baxti ekanki shu so'rash xayolga kelib bu narsani so'rabdi albatta javob berildi bu mutlaqo noto'g'ri gap din haqida tug'ilgan bo'xton bizni dinimizda vaqtinchalik nikoh degan nikoh tushunchasi umuman yo'q balki bizda nikoh umrbodlik niyati bilan tuziladi agar umrbodlik niyati bo'lmasa nikoh nikoh bo'lmaydi va hokazo gaplar aytildi qarang bir odamni demak asossiz gapirgan gapi agar uning gapiga kiradigan bo'lsalar insonlarni nikohdek nozik bir masalada haromga qo'l urishlariga olib boradigan gapni aytilgan kecha mana shu gapni yozib bo'lganimdan keyin endi jonli suhbatda bundan ham dahshatlisi chiqdi u ham bo'lsa nikoh masalasida savol shu hozir bir odamlar kelib so'rashibdi ekan domlalarimizdan bittasi manga aniqlik kiritirish uchun so'rayaptilar ho'p bir ayolni eri turli sabablarga ko'ra safarga ketibdida olti oy yo'q bo'libdi olti oy uyga kelolmabdi oilasiga qo'shilolmabdi shunda qaysidir bir qo'shtirnoq ichidagi bilog'on Allohdan qo'rqmasdan insonlardan hayo qilmasdan qaysi bir ayolni eri 6 oygacha unga qaramasa kelmasa boshqa erziga tegib ketaversa bo'ladi degan gapni aytibdi va haligi ayol boshqa yerga tegib al. hozir ana o'sha o'zini eri turgan ayol boshqa bir erkak bilan birgalikda yashamoqda ekan uni asl eri birinchi erini otasi so'rayapti ekan shariatda shu gap bormi hozir u kelinni demak narsalari ko'chko'lani kiyimlari bizni uyimizda turibdi uni oliborib beraylikmi yoki yo'qmi degan ma'nodagi savolni bermoqda ekan qaysi bir odam bu gapni ayta oladi kim olti oy er yo'qolib qolsa xotini boshqa erga tegib ketaversa bo'ladi degan gapni aytgan va qayerda aytgan bu dahshat bu ana bitta eri bor xotin boshqa erkak bilan yuribdi ekan buni zinodan nima farqi bor ana to'g'ri erkaklarga taloq haqqi berilgan lekin shu bilan birga bizni shariatimizda ayollarga ham ajralish haqqi berilgan bu xuluq deyiladi ayol eri bilan yashashni istamasa ajragisi keladigan bo'lsa qoziga murojaat qiladi ariza beradi va o'sha yerda uni arizasi ko'riladi haqiqatdan ariza diqqatga sazovormi unga amal qilsa bo'ladimi yo'qmi haqiqatdan ayol qilayotgan davolar to'g'rimi agar o'sha ko'rib to'g'ri bo'lsa ayol haq bo'lsa shariat bo'yicha ajralishga demak haqdor deb hisoblansa ko'pchilikni ichida er taraf xotin tarafdan guvohlar mahalladan guvohlarni ichida bularning orasidagi nikoh buzildi degan nikoh buzilganligi to'g'risida e'lon qilinadi ana ularni nikohi buziladi ayol idda o'tiradi shariatda ko'rsatilganidek keyin sovchi kutsa boshqa oila qurishga harakat qilsa bo'ladi mana bu holatda no endi bu harom ish bo'lgan noshariy ish bo'lgan keyingi demak yashayotgan inson bilan ham ajralishi kerak eri bilan demak bu ma'noda suhbat o'tkazilishi kerak ana oldingi eridan bo'ladigan idda bor keyingi harom yo'l bilan voqe bo'lgan aloqadan o'tiradigan idda bor va bularni alohida demak hammasini o'rni o'rniga ge qo'yish kerak bo'ladi gunohni davom ettir etilishi shunda to'xtaydi bo'lmasa hozir gunoh davom etyapti bundan keyin borgan sari og'irlashib boraveradi ana bitta betayinni o'zicha valdiraqlab aytgan gapi qanchalik buyuk fojiaga olib borganligini ko'rib turibmiz voqelikda shu ming afsuslar bo'lsinki ana shunaqa gaplarni tarqatadiganlar namozxon yana qandaydir bir dinga bog'liqlik borligi sifatlari bor odamlar bo'ladi o'zini o'tkazib ilmli ko'rsatish maqsadida bilmagan narsasini ham gapiraveradi boshqalar bilan tortishaveradi mabodo gapini o'tkazolmasa tortishuvda yengilib qoladigan bo'lsa birorta kattaroq ilmli odamni mana shu odam aytgan u biladimi san bilasanmi deb o'zini raqibini shu yo'l bilan mot qilishga o'tadi yaqinda shunga o'xshagan bir hodisa bo'ldi muhtaram imom domlalarimizdan bittalari manga buni hikoya qilib berdi u kishini masjidida shu paypoqqa mas tortsa bo'ladimi bo'lmaydimi degan ma'nodagi savolni so'rab odamlar kelishibdi bu kishi aytibdilarki oddiy pay paypoqqa masq tortib bo'lmaydi hozir maxsus javrob degan o'sha mahsini sifatlariga ega bo'lgan paypoqqa o'xshagan oyoq kiyimi chiqdi unga tortsa bo'ladi degan gapni aytibdilar shunda haligi odamlardan bittasi aytibdiki yo'q oddiy paypoqqa ham mast tortsa bo'ladi ulamolar aytgan buni deganda domla aytibdilar qaysi ulamo kim aytdi seni desa mani aytishibdi mani aytibdi palonchi aytdi rostdan shu kishi aytdimi ha aytdilar qachon aytdi ancha bo'ldi o'zing eshitdingmi ha o'zim eshitdim bo'pti qani ko'raylikchi oyog'ingni mast tortgan masingni yechishib ko'raylikchi deb ko'rsam deydi oddiy pay paypoq ha yaxshi narigisinikini ko'rsam o'sha yangi chiqqan mahsini o'rniga o'tadigan javrob degan oyoq kiyimi ekan yo siz temang mabodo yesangiz saholatingiz ketadi sizni masq tortganingiz to'g'ri ammo manavu odamniki noto'g'ri endi birodar ilm uchun ovora bo'lish musulmonlarni fazli bo'ladi faxri bo'ladi buyuk muhaddislarimiz bitta hadisni o'rganish uchun bir necha haftalab yo'l yurganlar makkadan madinaga madinadan makkaga borib bitta hadisni o'rganishga harakat qilganlar endi siz bilan man ham bir ilm o'rganish uchun harakat qilaylik bizni joyimizdan ana siz aytgan ta'sirni uylari o'n besh daqiqalik mashinada yo'l hozir mashinamga chiqib birga borib so'raymiz ikkovimiz hozir ixtilof qilib qoldik desa endi enka orqaga qaytishni boshlabdi e bunga ancha vaqt bo'lganida undog'ida bundog'ida deb yolg'on yashiqni yana to'qishga o'tibdi allohdan qo'rqmaslikni namunasi bu avvalo ilm hosil bo'lmay bilmasdan oyog'iga yuvish kerak bo'lgan paytda paypoqqa mahsi tortgan masiq tortgan bu bitta gunoh tahorati to'liq bo'lmagan ikkinchisi yolg'on gapirgan uchinchisi boshqa bir aloqasi yo'q odamni nomini sotib unga bo'xton qilgan aytmagan gapini aytdi degan joiz bo'lmagan narsasini joiz bo'ladi deb aytdi degan va bu odam umri bo'yi mana shu narsaga qarshi kelayotgan bo'lsa ham uni o'zi qilyapti de degan gapni odamlarni ichida tarqatgan o'zini peshvosi imomini aldagan va hokazolar mana ilmsizlik oqibatida jaholat oqibatida bo'ladigan muomalalarni demak bir ko'rinishi shuning uchun bunaqa narsalarda nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak aniq bilimga ega bo'lmaguncha bir narsani gapirmaslik kerak asossiz ravishda palonchi aytdi deb de, birovlarni ustidan bo'xton qilmaslik kerak hammasini o'rni o'rnida imkoni bor faqat harakat kerak o'qiyman desak kitoblar turibdi eshitaman desak ovoz ma'ruzalari turibdi ko'raman desak ko'rish imkonimiz bor so'rayman desak so'rash imkonimiz bor jonli muloqotda so'rash imkonimiz bor internetda so'rash imkonimiz bor yana boshqa imkonlarimiz bor ana mana shu ilmiy asosda haqiqiy ilmni olishga urinaylik imkon bor o'zimizcha to'qib bo'lgan bo'lmagan narsalarni palonchi aytibdi pistonchi aytibdi deyishni zinhor va zinhor o'zimizga ep ko'rmaylik alloh subhana va taolo barchalarimizni o'zi adashtirmasin hidoyatda sobit qadam qilsin dinimizni to'g'ri yo'l bilan ilmli asosda o'rganib borishimizda o'zi yordamchi bo'lsin vi robbil alamin والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته